Hurmatli azizlar, biz Kamolot mahallasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Layla opamizni 49 yoshlardagi tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. Ajoyib insonlar nomidan sir bo'la qolsa ichkarida yoritishga yana harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Layla opa tavallud ayyomidan muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Sizni ajoyib bo'lgan bir inson tabriklab yuboradilar. Kimligi men aytib o'tirmayman. Albatta, tug'ilgan kunlari 49 yoshlardan qarshi oldilar. Eng chiroyli guldastalardan olib boring. Nimagaki bu inson dunyodagi eng chiroyli ayol deganlar, birinchi galda sizga ajoyib bo'lgan guldastalarimiz bor. Bunday guldastalar bilan qabul qilib olasizlar. Tavallud ayyomlar, 49 yoshlaringiz muborak bo'lsa, albatta mana shu gullar kabi ochilib, chiroyli bo'lib yuring. Farzandlarni ardoqda bo'lib yuring. Nabiralarni huzur halovatini ko'rib yuring. Albatta, hali bu hammasi emas. Siz uchun yana bir ajoyib noodatiy sovg'amiz bor. Nimagaki sizni tabriklagan inson tayinlab qo'ydilarki, ajoyib bo'lgan tasbihlar olib boring. Har doim Alloh zikrida bo'lsinlar deganlar. Siz uchun ajoyib bo'lgan tasbihlarimiz bor. Guldiroq tasbihlarni albatta qabul qilib olasiz. Ajoyib bo'lgan xursandchiliklar, unutilmas lahzalar muborak bo'lsin. Uyingizda har kuni shunaqa to'y tantana bo'laversa albatta, har kuni yaxshi kunlar bo'lsa, o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib yuring. Albatta, hali bu hammasi emas, siz uchun yana bir ajoyib sovg'amiz bor. Buni men qo'lingizga tutqaza olmayman, nimagaki aytiladiki, albatta dargohlarga tashrif buyursangiz, xonadonlarga tashrif buyursangiz, ajoyib bo'lgan tilsorlardan o'qib bering bizlarni nomimizdan. Bizlarni qalbimizdagi, yuragimizdagi gaplarimizni o'qib yetkazib qo'yasiz deb iltimos qilganlar. Laylo opa maylimi? Ajoyib bo'lgan tili sohib bor. Aynan siz uchun o'qib yetkazib qo'yaman albatta. Bugun olam to'lgaymish nurga. Bugun shomga ulanadi kun. Bugun hamma yaqin ko'ngilga. Chunki bugun siz tug'ilgan kun. Ko'nglim berib bor mehrim bilan men orzuning sochini saradim. Bu dunyoda qancha baxt bo'lsa, parasini sizga tiladim. Yana nima tilasam ekan, nimadan ko'nglingiz bo'lar ekan shod. Unuting dunyoning tashvishlarini, oldinda turganda shirin bir hayot. Siz shunday yashangki, borning dunyoda. Ko'nglingiz islomiy ziyoga to'lsin, nurlarga bo'lansin otgan tongingiz, tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat, mana shu ajoyib bo'lgan tilaklar aynan siz uchun albatta hali bu hammasi emas. Albatta, Laylo opa tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortlar ustidagi shamlarni uflab o'chirmasak, tug'ilgan kunda
yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar bildirmasak nimadir qanday bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun ajoyib bo'lgan tortlarimiz bor. Ustida turgan shamlarni yoqib beramiz. Endi yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Ishonchim komilki, sizda yomon tilakning o'zi yo'q. Shunday bo'lsa-da, ajoyib tilaklarda ajoyib bo'lgan shamlarni o'chirib berasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil 50 yoshlarni qarshi olganingizga qadar, yubileylarga yetib olganingizga qadar o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishasiz degan umiddaman. Marhamat qilgan mehmonlar bilan qo'llab-quvvatlab qarshi turamiz birgalikda. Rahmat ajoyib bo'lgan xursandchiliklar, unutilmas narsalar muborak bo'lsin. Uyingizda har kuni shunaqa bayramlar bo'laversin. Dasturxonlaringiz har doim ochiq bo'lsin. Xonadoningiz nurlarga to'lsin. Albatta, tug'ilgan kun bir yilda bir marta kelar ekan, bayram desagan bo'ladi. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. O'zim nomidan qolaversa, Rossiya Ros jamoasi nomidan ham chin qalbimizdan sizga sog'lik, salomatlik, bitmas tuganmas baxt tilaymiz. Albatta endi shunday chiroyli damlarni davom ettiraylik. Bu xonadon sohiblari qarshi bo'lishmas albatta. Yaxshi qo'shiq qo'yib o'yin kuyi qilaylikan, zero bayram bayramdek bo'lsa. Marhamat yuragi o'tmonlarni barchani davra markaziga taklif etamiz. Yanadagi navbatda chiroyli qo'shiqqa va albatta chiroyli raqsga beramiz. Birgalikda marhamat. Yeah.
چکلنیز مبالی بسن هر دایم شدقه خوصنان بول گره یوزیز در کوزیز در هر دایم تبسم بسن البته ایتو شده چرای دیم بیرم آلدن در دوام ایتره لگو من پرکسن الفتا برده در ایتماس خلیدم چرای نقلی برسن در گالب پویسنن هم استالی که خلیده خلیده ایسا تاریخ زرور اخلاقی مخلاق بایمز مخمت یک رفتر بولمزو گلدنی نوبرده چرای لفتا سیستگی درمز مخمت